Nima qildim sizga? O'ldirib qo'y dedingiz-ku man. Qayerdan keldi bu shirinliklar, a? Gul, sandan so'rayapman. To'xta. Qayerga ketyapsan? Man qayerdan bilay? Ko'rganim yo'q hali ularni. Aldama, ilon. Mani aldashga harakat qilma. Darvozangni tagida bitta erkak gul bilan turganini ko'rdim. Mani ko'rib qochib ketdi. Bo'lmasa oldinga kirardi. O'shani kutyaptuvmiding? Bilmayman. Hech qanaqa erkakni. Unda nimaga mani ko'rib qochdi? Nimaga qochdi deyapman? Og'riyapti, Alisher aka. Agar man kelib qolmaganimda, sen eshikni ocharding, to'g'rimi? Uyga olib kirarding. Samarqanddagi qilgan qiliqlaringni qilarding. Shunaqami? O'chiring ovozingizni. Bas qiling.